Avazxon Abdazov degan birodarimiz. Maktabda hijobga qarshi bo'lsa jimsiz. Shottara qoqini yebsiz shu gapingizga. Ya'ni biz musulmonmiz, hamma ro'mol o'rash kerak. Qani o'ramaganlarni jazolaymiz demaganimizdek, bunaqa deyishlikka hech kimni majburlamaganidek musulmonlar va shu musulmonlarning ichida musulmonlarning yashayotgan mamlakatlarida ularning qizlarini maktabda ro'mol o'rashliklarini taqiqlash ham to'g'ri emas. Diniy matnlar ro'molning farz ekanligiga bil ittifoq kelgan dalillar bor. Ayollarning balog'atga yetishligi 9 yoshdan balog'atga yetadi. 9 yoshdan o'sha balog'atga yetishligini e'tiborga olib, ularga musulmonman, muslimaman deb o'zlari ixtiyori bilan bosh kiyimini kiysalar, maktabga borganda yechasan deyishlik bu bizning diniy tushunchalarimizga behurmatlik hisoblanadi. Foydalarini aytdik. Foydalari qanday? Ro'mol o'ragan qiz maktabda omi bo'lib qolmaydi. Ro'mol o'rab turib samolyot uchayotganlar bor, ro'mol o'rab turib, ro'molni hech qanday zararli tomoni yo'q. Najib Fozil qisqa parmoq degan odam o'tgan Turkiyada. Shundan so'rashgan. Sizlar ro'mol masalasini tortishib yotibsizlar. Yevropa raketa uchirdi oyga, Amerika raketa uchirdi oyga deyishganda Najib Fozil aytganki, sizlar ham oyga raketa uchirdinglar u bizni ro'mollarimiz yo'lda tugun bo'lib ushlab qoldi raketalarni. Sizlar uchirmaysizlarmi o'zingizlar ham? Ro'molga nima aloqasi bor degan. Haqiqatda biz osmonga uchib chiqadigan samolyotimizga ro'molni aloqasi yo'q. Biz gapirib maydonda turibmiz, hijobni ham gapiryapmiz, ro'molni ham gapiryapmiz. Hammasini gapiryapsiz, gapiryapmiz. Siz singlingizni ro'mol o'rating oldin, qo'shningizni ro'mol o'rating. Bunaqa narsalarda boshqaga ta'na qilgandan ko'ra. Biz gapirgan paytimizda nomi namda deb yurgansizlar sizlar. Avazxon Abdazov.